Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar, aziz mehmonlarimiz. Men 10 yildan beri pensiyadaman. 61 yoshdaman hozir. Bugunroq qarasa 5 oy bo'pti hamkor bo'lganimga. Tabriklayman. Mahsulotni olgan kunim iltimos qilib hamkorlarimizdan olganman, sponsorimdan. 3 kundan keyin men 7 yillik qand diabet tip 2 bilan kasallanganman. Ichganimdan keyin 3 kundan keyin уже tilimni qurishi yo'q bo'ldi. Lekin sahnaga chiqib gapirishga hali o'zimga ishonch hosil qilmadim. 2 haftadan keyin chiqib baralla gapirdim. Chunki tilimda oldingi qurib qolishlar, tabletkani yetishadiki, kun davomida yordam beradi. 3 soatdan keyin уже til qurib qoladi. Buni faqat boshdan o'tkazgan odamlar biladi. Buni tabletka ichgandan keyin kun davomida tilim nam, odam gapira olmay qoladi, til quriganda. Bundan tashqari butun suyaklarimda, muskullarimda lomka berardi, og'riq, xudanu narkomanlikka o'xshagan. O'sha narsadan xalos bo'ldim. Yana ko'p klinikalar bor, o'shalarning hammasidan qutuldim. Undan keyin 2 yil oldin oyog'im singan edi. Ikkinchi rezultatim, oyog'im singanda ko'chaga chiqa olmasdim qish payti. Yaxmalikdan sirpanib, yana oyog'im sinishidan qo'rqardim. Bir shu tabletkani ichib boshlagandan keyin 23 dekabr kuni biz karnavalga Olmaotaga ketdik. 3 kun hamkorlar bilan Olmaotada bo'ldik. O'sha yerda Medeo tog'iga chiqqanimizda 24 gradus minusovi temperaturada bemalol mashqdagi yosh yigit-qizlar bilan yurdim. Oyog'im og'rigani yo'q. O'zimni juda yaxshi his qildim. Juda ajoyib. Biz hayratda qoldik o'shanda. Shuddagi hamkorlarim bilishadi. Qoshim oqarib ketgan edi. Qarchilikniki deb yurdim. Yo'mash kansin ichganimdan keyin ro'parosa 3 oydan keyin qoshim qoraydi. Hozir ikkala tomonimda bitta-bitta tolasi qolgan. Oqi, xudo xolasi u ham qorayib. Uni ham qoraytirib boramiz. Koenzim ichib. Keyin eng yaxshi rezultatimdan chap quloğimni hozir baralla eta olaman. 4 yillik karlik bor edi. Chap quloğimda eshitmasdim. Hamiyangi bu yangi natija, men hali eshitmagandim. Hammaga nima a deyurardim de, oxiri nima deysa ha deb turardim. Mana hozir endi televizor oldi 50 gromkistda ko'rsam, o'zim uyim dey televizor. Hozir 10 gromkistda ko'raman. Bemalol уже 20-30 bo'lsa quloğimdan o'tib ketadi. Quloğim ochildi, xudoga shukr. Qarichlikda bo'ladigan papilloma bor, buni mediklar ham yaxshi bilishadi. Hammada bo'ladi, bo'ynida, badanlarida bo'ladi. O'sha papillomalar sekin-sekin ketib qoldi. Undan keyin yana bitta rezultat, men ko'proq yosh qattaroq ayollar erkakligiga murojaat qilaman. Ko'pincha qorin qo'yganlarda bo'ladi, jiravoy kamukli bo'lar ekan, kindikdan pastida. O'shani ham meliga taklif qilaman kechqurun yotgan edi. Bizda meditsinadachi uyat yo'q o'rtoqlar. O'shanga biz yetib turamiz. Qorinning pastki qismida yong'oqdi, nuxotdi, mo'shdi, jiravoy kamuklimda qo'lga ilinadi. O'sha narsalar erib, xullas qorin kichkina bo'lar ekan-da. Qorindagi yog'i eritib yuboryapti. Hozir Xitoy bomba, yana nima-nima degan tabletkalar bor. Odamlar o'shani ichib, iste'mol qilib ozmagandan shikoyat qiladi. Kalsiy ichinglar o'rtoqlar. Chunki kalsin tarkibida hozir Nargiza gapirib berdilar, 60 xil mikroelementi bor. Biz uni tilla tegidan so'rganimizda sirasi qonga o'tadi deb tilla tegidan. Mayda kapillarlarimiz orqali sublingvallar. Qon tomiri bo'ylab o'sha 60 xil element organizmni bizdan agar organizmimizda biokimikiy laboratoriyada har xil elementlar bor. Mana shu ximiya davriy sistemada почти hamma elementlar organizmimizda bor. Lekin bu yerda 60 xili bor o'shaning ichidan. 60 xil element tilla tegidan qon tomiriga so'rilgandan keyin hamma kerakli organlarimizga, bezlarga, teriga, qon tomiriga, suyaklarimizga tarkibiga borib qo'shilib, organizmdagi hamma kasalliklarimizni sekin-sekin davolashni boshlaydi.